Amortizator oqizib yuborgan. Сайлентблок portlab ketgan, unda подушка ham yorilib ketgan. Moy oqyapti. Вообще bu yoq balchi bo'lib ketibdi-yu. Gidravlikadan oqizib yuborgan. Almashadi сайлентблок. Amortizator almashadi. Наконечник шаровой si ko'riladi. Kampet almashadi. Bitta тяга qo'yilgan ekan, bilmadim endi. Amortizator almashadi. Отбойный almashadi. Bu yerda ham xuddi shunaqa ahvol. Diska ballonni ham hal qilish kerak. Xo'p, колодка almashadi, опорный disk almashadi. Eh, hech narsasi qolmabdi-yu mashinani. Опорный disk, колодка hech narsasi qolmabdi, xo'jayin. Faqatgina 526 bamper, крыло, ballon tuga bo'lgan, diski ham agar og'ir diski bo'lmasa bu. Mana qarang aka. Ramz aka, mana bularni qarang, haligi akam tashlab ketgan mashinani. Hali diska qo'yaman dedilar-yu. Mana buni qarang. Nima bo'ldi, indamadim diskani? Bilmayman, hozir mana video qilib tashlayapman. Aka, ko'rib aytib yuboring bizga. Nechi pul deysiz hali diska ballonni? 190 ga 42 dan. 42 da. Mana buni nechi pulga olib qoladi? Diskasini. 14 mi bu? Sotsa bo'ladi. Mana, серьезно pulga. 14 ekan, ha. Kerak bo'lsa solib beraveramiz, aka, tinchgina. Hada bor, buni oladi, lekin katta pulga emas. Yoki shu diskangizga yaxshi ballon taqib olamiz, bo'ldi. O'zi Toshkentda ballon turgan ekan, Bars. Endi ani vidliroq bo'ladi-da. Дух ini ochadi mashina.